Men ruchka iziman, spirt vositasidan qo'rqaman. Spirt qo'shilgan barcha narsaga meni bo'ktirib qo'ysang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men moy iziman. Ustimdan idish tovoq gelini quyib, ozroq soda sepib ishqalasang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men kiyimingda yopishib qolgan жвачка man. Ustimdan muz bo'lagini bosib tursang, сразу muzlab tushaman. Men kofe iziman. Ustimdan tuz sepib 10-15 minut ishqalasang, undan keyin yaxday suvga yuvib tashlasang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men краска iziman. Men свежий bo'lgan paytimda spirt yoki растворитель bilan yuvib tashlasang, сразу ketib qolaman. Men shokolad iziman. Ustimdan qaynoq suv quyib, kir sovun bilan yuvib tashlasang, сразу ketib qolaman. Men pomada iziman. Мицеллярная вода yoki makiyaj o'chiradigan toniklar bilan yuvsang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men тональный krem iziman. Ustimdan soqol oladigan пена ni quysang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men воск iziman. Ustimdan qog'oz qo'yib utyuglasang, qog'ozga yopishib yo'q bo'lib ketaman. Men клей iziman. Men spirt, atseton va issiq narsadan qo'rqaman. Materialga qarab mos vositani tanlasang, сразу qo'yib yuboraman. Men varenye iziman. Yaxday suvga ivitib, keyin yuvib tashlasang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men ketchup iziman. Meni yaxday suvga yuvib, sovun bilan ishqalasang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men o't iziman. Spirt sepib yuvib tashlasang, сразу g'oyib bo'laman. Men зелёнка iziman. Spirt yoki перекись bilan quyib tashlasang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men loy iziman. Meni ivitib, щётка bilan ishqalasang, сразу yo'q bo'lib ketaman. Men Shahina Sekretman. Menga obuna bo'lib, поддержка qilsangiz, juda xursand bo'laman.